Dadajon, bir iltimosim bor. Bugun kechga kollejimizda katta bal bo'lib o'tadi. Bazmda yonimda qo'llab turishingizni xohlayman. O'rtoqlaring oldida boyligimizni bildirish yoqmas edi-ku. Nima bo'lganda ham seni istaging men uchun muhim. Marta xonimni ham ovoling, qizlari bilan birga o'qiymiz. Oyisini ko'rsa xursand bo'lishi aniq. Mariya, biram ochilib ketibsan. Bazmda sendan jozibador qiz yo'qligi aniq. Doimgidan ham go'zalsan. To'g'ri aytasan, Mariya bugungi obrazi bilan aniq birinchi o'rinni oladi. Bahor malikasi nominatsiyasi faqatgina unga mos. Bu muhokama qilinadigan mavzu ham emas aslida. Kollej uchun dadam keragidan ortiq yordam bergan. Shungayam mendan boshqa qiz bu o'ringa munosib emas. Qizlar judayam ochilib ketibsiz. Ha, aytgancha, Eliza ko'rinmaydi. Bazmga keladimi o'zi? Elizami? Judayam o'zgarib ketibdi. Elizani obrazi judayam o'zgacha betakror chiqibdi, a? Nima deysizlar? Nimasi betakror? Oddiy libos-ku, vahima qilma. Bu oyimcha o'zidan kimni yasab olgan? Yurishini qara, xuddi dunyoni sotib olganday. Kechagina do'konda bu ko'ylakning narxi 5000 dollar turgandi. Buncha pulni qayerdan oldi qiziq? Manimcha o'g'irlagan. Qizlar, buncha chiroyli bo'lib ketibsiz. Ayniqsa Eliza umuman o'zgarib ketibdi. Yoningdagi kim? Nega u haqida avvalroq aytmagan eding, Eliza? To'g'risi, judayam kelishgan yigit ekan. Nega oldin ko'rmaganman, hayronman. O'z-o'zi yaqinda tanishib qoldim. Mayk judayam samimiy va mehribon yigit. U ham meni do'stim. Menimcha sovrindan umid qilayotgan ko'rinasan. Saymon meni tanlagan so'ng topganing shumi? Butun zalda yoqimli iforis tarqalyapti Mayk janoblari. Eliza, men ichimlik olib kelaman. Bemalol suhbatni davom ettirishingiz mumkin. Kim bo'ldi bu sotak? Eliza bilan kulishib o'tiribdimi? Shuning uchun ham men bilan kelishni xohlamagan ekanda. Mayk, e'tibor berma. Sen kollejdagi eng ko'ngli toza yigitsan. Ko'rinishing uncha-muncha janoblardan ancha ko'rkamroq. Doim ko'nglimni ko'tarishga harakat qilasan, Eliza. Sen ajoyib qizsan. Sen haqingda atrofdagilar gapi senga umuman qiziqmas. Endi qarmoqqa ilindi deganimda yana baliqchani yo'qotyapman. Otangni shuncha mol-mulkini birovga berib qo'yadigan ahmoq yo'q.